Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kuzatuvchilari, qadrdon obunachilar, o'zimizni qadrdon akalar, ukalar, jigarlar. Xo'p, 2026-yil 4-iyun nasida olinyapti turgan video. Boshlangan kunlaring hammalaringga, akalar, fayz barakatli bo'laversin deya o'z videolarimizni boshlaymiz, akalar. Xo'p, российский desak ham bo'laveradi. Misol SSR paytida chiqqan, советский paytda chiqqan jodlardan o'zi asl vatani Ukraina, Kiyev bo'ladi bu apparatimizda. Xo'p, ishlab chiqarilgan joyi, yilini ham bitta ko'rsatib qo'ygan ekan, mana 1987-yil. O'sha советский SSR apparatlardan reduktorlik shkipi og'iridan, hop, 80 ga 80 to'rt burchak jodidan juda ko'pchilik bu jodini juda yoqtirishadi, akalar. Hop, maza qilib ishlataman degan akalarga, hayvon boqadigan akalarga videoni o'tkazib yubormasdan ko'rishni tavsiya qilamiz. Sababi xo'lo quruq universalni yozin qishin любой hashaklaringda, akalar, mana shunaqa tarzda chiqarib beraveradigan apparatni hozir sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Video davomida chiqargan videosini ham qo'yib boramiz, akalar. Bu hozir beda chiqarib ko'rsatib o'tdik 220 tokda. Adreslarimiz, akalar, Namangan viloyati, Namangan tumani, Tepaqo'rg'on qishlog'ida. Telefon nomerlarini qoldiramiz. Kerak bo'lganlar aloqaga chiqaverasizlar. Bu xudo xohlasa Qo'qonga ketadigan joyda. Mabodo u aka olmasalar, buni o'zini ham sotib yuboraveramiz, akalar. Hozir ichini ham bitta ko'rsataman, mana shu крышка sini olib turib. Jigarlar, mana ichki ko'rinishi, o'sha boyagi aytganimdek shkipi og'iridan reduktorlik motorlarini ham Telegram kanalimizga videosini qo'yganmiz. Motorlari endi bu kishiniki alohida tema. Motorlari bir ishlab joni og'rimagan, ichiga bir chang ham kirmagan. Hop, video davomida siqsa qo'yib ketamiz yo uni Telegram kanaldan o'tib ko'rib olaverasizlar. Shu o'rinda yana aytib qo'ying. Kommentariyasiga Telegram kanalimizda ham ссылка sini qo'yib qo'yamiz, akalar. Videolar ko'proq uj Telegram kanalimizga joylab boramiz. Kim ko'radigan bo'lsa, Telegram kanalga o'tib ham ko'rib olaveradi. Kanalga obuna bo'lib, подписаться belgisini bosib qo'yasizlar, akalar. Hop, mana shunaqa российский apparatlarni запчасть laridan yoki har qanaqa turdagi российский apparatlardan kerak bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar, akalar. Bizni yo'qotib qo'ymaslik uchun kanalga obuna bo'lib, like tugmachasini bosib qo'yish esdan chiqmasin, jigarlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' omon bo'linglar. Chiqarilishi mana shunaqa, akalar, mana. Ikkita pichoqda 220 tokda. Qo'li quruq universalni yozin qishin без отказ любой hashagingiz mana shunaqa chiqarib beraveradi, aka. Usti крышка sini xohlovchilar olib chiqarsa ham bo'laveradi. Hop, безопасный deganlar, mana shu крышка sini turgan holatda chiqarsa ham bo'laveradi. Mana shunday.